Son. Voy. Nimaga mendan jirkan vossanna? Sudimga qaynoq kuydiryapti. Siz kimlari bo'lasiz? Akasiman domla. Ha, Alloh rahmat qilsin. Mabodo qarindosh urug', oshna og'ayni, qo'ni qo'shnilar ichida oldi berdilar bo'lsa, omonatlari bo'lsa, guvoh isbotlar bilan, hujjat bilan so'rab kelishsa, ado qilasiz. Tushunmadim. Bir savolim bor edi. Hop. Domla, ukam shu adashib bir narsa chakib yuragi to'xtab qolibdi-da. Savol javob qanaqa bo'ladi? Alloh rahmat qilsin. Nima? Endi Xudoga havola. Savol javoblar ozgina og'ir bo'ladi. Xudo sabr bersin. To'xtanglar, kimdir meni eshitsa iltimos. Kimdir eshitadimi yo'qmi? To'xtanglar. O'lganim yo'q-ku. Hey, hey. Yaqinlari kim? Men akasiman. Teksan teskari bo'lib, uni bilan kiraverasiz. Qabr ko'lanishi og'ir bo'ldi. Biror narsa bo'lsa ichkarida ko'rsa aytarsiz. Bir nega qiyin bo'ladi ko'rishga? Mahkam. Yo'q, kirmanglar qabrga. Kirmanglar. Kirmanglar. Yo'q. Boshlardan keyin. Boshlardan keyin. Nimaga bu yerga qo'yildi? Qo'rqaman, qo'rqaman. Tashlab ketmay iltimos, o'tinaman. Mendan rozi bo'l ukam. Nimaga rozi bo'l. Aka. Savol javobing oson bo'lsin ukam. O'tinib so'rayman. Meni ma'lum tashlab ketmay Sani qo'rqaman. sizdan To'xtanglar, iltimos. Eshtinglar mani. Nimaga qo'rqib ketyapman? Qo'rqib ketyapman aka, to'xtang. To'xtang. Eshtinglar odamlar mani. Eshitasizlarmi yo'qmi? To'xtang, yo'q. Qo'rqib ketyapti, yo'q. Tinchlikmi? Yomon ish ko'rdingmi? Men hamdan bitta tortib oldim tabletkadan keyin. Ash zo'r ketadi. Kerak emas.